Assalomu alaykum hammaga. Bugun sizlar bilan pistachioli kek tayyorlaymiz. Bu Amerikada kanoli, ya'ni pistachio kanoli kek deyiladi. Juda ham mazali, juda ham oson usulda bo'ladi. Bunaqasini hali yemagansizlar. Bitta tayyorlab ko'rsanglar, o'zingizlar bilasizlar mazasini. Juda ham mazali bo'ladi. Mazali bo'lgani uchun ham sizlar bilan bo'lishga qaror qildim. Qani bo'lmasa, boshlaymiz. Birinchi idishimizga 3 ta tuxum olamiz. Ya'ni oddiy biskvit tayyorlab olamiz. Men kichkina biskvit tayyorlayotganim uchun 3 ta tuxumga qilib oldim. O'zi bitta yoki 2 ta tuxumga qilmoqchi edim. Endi qancha chiqishini bilmadim, shuning uchun kichkinaroq biskvit qilishga harakat qildim. 3 ta tuxumdan ozgina tuz solib, tuxum oqi yaxshilab ko'pirguncha, massa qattiq bo'lguncha yaxshilab ko'pirtiramiz. Ya'ni tuxumni oqini o'zini. Oxirida tuxum sarig'ini qo'shib yoramiz. Oddiy biskvit tayyorlab olaman. Mana qattiq bo'lgandan keyin shakar solamiz. 3-4 qoshiq osh qoshiq katta qoshiqda solasizlar. Men 3 ta katta qoshiqda soldim. 3 ta tuxum bo'lgani uchun keyin tuxum sarig'ini qo'shib yorib, yana yaxshilab mikser qilib olamiz. Qattiq massa bo'lgandan keyin un solishni boshlaymiz. Unni men 3-4 qoshiq soldim. 3-4 qoshiq solsanglar yetadi, ko'paytirib yormaymiz, chunki yumshoq biskvit qilib olishimiz kerak. Keyin pishiriq kukunidan 1 choy qoshiq sovordim. Xohlasanglar soda solsanglar ham bo'ladi. Pishiriq kukunini solsanglar yaxshiroq chiqadi. Menga pishiriq kukunini solish ko'proq yoqadi. Yaxshilab yengil aralashtirib yoramiz va qolipimizga solib olamiz. Biz bu kekni restoranda yeb ko'rgan edim. Juda ham mazali bo'lgani uchun sizlar bilan bo'lishyapman. Mana hozir biz idishga solamiz-da. Keyin buni 180 gradusda 35 minutlarda, adashmasam, uzog'i 40 minutlarda tayyor bo'ldi. Chunki bu kichkina biskvit bo'lgani uchun tez pishadi-da. Buni biz hozir gapim bo'linib qoldi. Restoranda yeb ko'rdik. O'zim har doim nimadir yoqib qolsa, xo'jayinimlar bilan so'raymiz. Menga juda ham yoqib qoldi. Xo'jayinimlarga ham yoqib qolgani uchun qanaqa qilinadi deb so'radim va retseptini u yoqdan oldim. Berishdi. So'rasanglar o'zi boy joyda berishadi, retsept qanaqa bo'ladi deb. Shuning uchun tayyorlashga harakat qildim va bittada o'xshab chiqdi. Ularda lekin biskvit bir qavat edi. Men biskvitim qolib ketmasin deb ikkinchi qavatiga ham qo'yib yordim. Hozir sizlarga ko'rsataman. Mana ikkiga bo'lib oldim va rikato siridan ishlatyapman. Xohlasanglar bu tvorogga o'xshaydi-da. Xohlasanglar buni o'rniga tvorog ishlatsanglar ham bo'ladi, lekin bu hamyoda bo'lishi kerak. Juda ham mazali sirlardan biri. Tvorogga o'ziga o'xshaydi, sal tvorogdan yumshoqroq. 400 gram rikato sirini soldim va 300 gram qaymoq soldim. Meni qaymog'im suyuqroq. Ahamiyat bermaysizlar, bizda aytganman boshida, bizda qaymoqli suyuq bo'ladi deb va yaxshilab qo'yilguncha ko'pirtiramiz. Keyin ko'pirgandan keyin hozir ko'rsataman, saxarning pudra solamiz. Saxarning pudra ham men qancha soldim? 3-4 qoshiq soldim-da. Undan ko'p solmadim. Masallig'inglarga qaraysizlar, ta'mini ko'rasizlar. Agar shirin bo'lmagan bo'lsa, yana qo'shasizlar-da. Mana ko'rayotgan bo'lsanglar, men ozgina sovoraman, jayam shirin qilib yormaslik uchun yoki-da jayam bemaza bo'lmasligi uchun. Bu juda ham qanaqadir nejniy krem deb chiqadi, juda ham zo'r krem bo'ladi. Agar kreminglar mana tortinglar baland chiqishini xohlasanglar, kreminglarni ko'paytirasizlar. Men uyda kamroq edi masalliqlar, shuning uchun boricha qildim. Baland unaqa qilmadim, lekin baland chiqsin deb ikkinchi biskvitini ham qo'yib yordim. Mana kremimizni ikkiga bo'lib olamiz. Chunki bitta biskvitimiz, kremimizni boshqacha qilishimiz kerak. Mana ikkiga teng yarmini bo'lib oldim va pistachio, 200 gram pistachioni shu bemaza oddiysidan maydalab yorasizlar yaxshilab va kremga qo'shib yoramiz va yashil rangdan qo'shib yordim. 2 ta tomchi yetadi. Chunki pistachioni o'zini rangi yetmaydi-da. Yashil rangroq bo'lishi kerak. U yoqda restoranda shunaqa edi va ishtahali ko'rindi-da, yeb ko'rdik, mazasi ham zo'r ekan. Va so'rab oldim, yaxshilab qanaqa qilasizlar, oddiy-da tushuntirib berishdi. Va uyga kelib qildik-da, rosa maza qilib yeyishlik va bir kunda tamom bo'ldi, to'g'risini aytsam. Va yana qildik, juda ham zo'r chiqadi haqiqatda. Nejniy keklardan biri bo'ladi. Mana endi qolipimizga qo'yamiz bu
bu kremni tagiga qo'ydim. U yoqda ham tagiga qilingan edi-da. Agar xohlasanglar buni ko'chish sal qiyinroq bo'ladi. Shuning uchun men tagidagi oq qog'ozini ko'rayotgan bo'lsanglar qoldirdim. Chunki kesganda osonroq bo'lsin deb. Agar sizlar kesishga qiynalaman desanglar, tagiga bitta biskvitni qo'yib olsanglar bo'ladi. Men biskvit qo'ymadim, chunki xuddi restoranda qanaqa bo'lsa shunaqa qilishga harakat qildim va tekisroq chiqishi uchun keyin esimga kelib qoldi. Uyda mana bunaqa plastik narsam bor edi, chetiga qo'yib oldim. Mana endi kremni qo'ygandan keyin bitta biskvitimizni qo'ydim. Biskvitni ustini ishlatyapman. Ahamiyat berayotgan bo'lsanglar, ozgina sut solib, keyin qolgan oddiy shu kremimizni yarmini solamiz. Madi nima deysan? Sanam gapiraman desam. Mana endi shu kremimizni qo'yib oldim. Qo'yib olasizlar-da yaxshilab. Keyin buni ustidan biskvitni yarmini qo'yamiz. Biskvitni tagini qo'ydim, ahamiyat bersanglar, chunki tagi tekis bo'ladi. Tagi ustiga qo'ydim-da, hozir ko'rsataman. Ustiga qo'ysanglar, u yerda ham shunaqa qo'ygan edi, lekin ular bitta shu biskvitni qavatini ishlatishgan. Men ikkita biskvitni hammasini ishlatib yubordim. Uvol bo'lmasin dedim, lekin bir xil maza zo'r chiqdi. Buni men qotirib oldim xolodilnikda 4 soatcha qotirsanglar yaxshiroq, ham zo'r kesiladi, ham mazasi zo'r bo'ladi muzlaganidan keyin. Buni keyin o'zingizlar xohishingizga qarab yasatasizlar. Men restoran usulida o'zi qanaqa bo'lsa shunaqa yasatdim. Ustiga mana buni birinchi chetlarini krem qolgan kremimiz bilan yaxshilab surib yuboramiz, tekislab yuboramiz. Keyin oldindan o'sha pistachioni mayda qilib yubormaysizlar-da, bu ikkinchisini chetiga qo'yadiganimizni o'rtacha maydalikda maydalab yuborasizlar. Keyin chetlariga yopishtirib chiqasizlar. Ham mazali, ham chiroyli bo'ladi. Mana shunaqa qilib qo'yib chiqasizlar. Mana ko'rayotgan bo'lsanglar, bu juda ham noodatiy, qanaqadir boshqacha tortlardan biri. Mazasi albatta o'zingizlarda qoladi. Mana ko'rayotgan bo'lsanglar, o'zingizlar xohishingizga qarab yasatasizlar. Men qo'shuvchida yasatib oldim. Qo'shuvchi qo'ydimda, keyin ustidan saharning pudri sepib, xolodilnikda yana ozgina qotirib oldim kesishdan oldin. Aytganimdek zo'r kesilib beradi, mazasi ham zo'r bo'ladi. Ertasiga ham bemalol yeyverasizlar, biskvit qotib qolmaydi. Juda ham zo'r bo'ladi. Mana ko'rinishlari ham chiroyli chiqadi. Ko'rayotgan bo'lsanglar, sizlarga bir boshqacha noodatiy tort qilib ko'rsatgim keldi. O'zi ko'p joylarda aytganimdek, qanaqadir narsalar yoqib qolsa, so'rab olaman-da, qanaqa qilinadi. Mana shunaqa qilib o'rganib kelganman o'zi. So'rab ko'p o'sha restoranlarda yoqqan narsalarni tayyorlagim keladi. Mana sizlar uchun ham bo'lishkim keldi. Sizlarga yoqqan bo'lsa, albatta tayyorlab ko'ringlar va sizlardan har doim like va kommentariy kutib qolaman. Va bundan da zo'r retseptlar kutib qolinglar. Keyingi videolarda ko'rishguncha hozircha xayr.